Ha? Karim? Ha. İşten gelin nima qilmoqchisan? Şu işten gelin pensiya qilaman. Ya hali bor, ey bala, ey shoshilma. Ha. Bugun işten gelin. Bugun işten gelin deyapti. Ha, bugun mi? Bugun. Bilmadim, bekarchiman. Bor. Bugun. Reja bor, va? Operaga kiraylik. To'g'ri aytyapti, haqiqatan. Ha, ya, opera bo'lmaydi. Opera qatib qoladi. Undan ko'ra biroz o'rdan kiraylik, tez kiradi. Ha, mana biroz o'rdan kiraman. Roman yaxshi. Ora kelsan. Ha. Kinchimi? Qidiruv, qatta yuribsan. Nemish etdimi? Et, doktor bilan ko'rishdi mani, doktoring bilan. Hop, hop, hop. Tashxis natijalaring chiqdi. I? Xabarmish qilib. Yaxshi bitta, yomon xabar bor. Qaysinisidan boshlay? Yaxshisidan boshlar. Yaxshisi bir kun umring qoldi. 24 soatdan keyin pishar ekansan, ketib-ku ichga. Yaxshi, yaxshi bu bo'lsa. Yomonichi? Yomoni kecha berib ketdi uni. Kechadan beri uyda yo'q, telefon qilib tushardi. Ha, o'zi, ertaga o'tgan oshga ko'rishib, kech qolmay boringlar. Xushyor bo'lgin. Hali ku-ya. Ashar operaga kiraveramiz. Kiraveramiz, ha, bo'pti. Oshga o'tgin. Ha, oshda qalay kayfiyat? Zo'r, zo'r. Vaqtimi zo'rmi? Aza. Bugun men sizni mehmon qilaman. Sınıfdaş. Niçin bu oldu konuşma geldin? Dedim bana gayet yapsın. Gayet yapsın. Hazır. Şunu yapay, şunu yapay. Şuraya zaten sıkıyordun. Şuraya. Yaman. İçersen ne zaka var azın. Salam. Gelin. Okey. Sınıfdaşın. Sınıfdaşımız. Umurda bir acımatı evriye. Kadın geç. Çoydan ki kalampır. Kalampır değil yaman. Şurvanı teyzeştir bari. Ha? Şurvanı. Xo'p. Shunaqa shuruva kelgan. Shuni bitta nomer adiz yo'q. Qalampir bilan maza qilamiz bu senga. Usmanga. Qo'y, qo'lga berib bo'lmaydi. Qalampir qo'lga berib bo'lmaydi. Hech narsa qilmaydi, ma. Ya, qo'y, qo'lga berib bo'lmaydi, urushib qoladi. Men bilaman-ku. Ramsiramchimisan? Qalampirni ol deyapman. Ramsiramda o'z urushib qoladi. Kel, qo'y. Ya, urushib qolmaydi, og'ir. Qo'limni qaytarma. Qo'yni qo'y olaman. Sanga qalampirni ol deyapman. Urushib qolamiz, qo'lga berib. Qanaqa urushadi, ol deyapman senga. Nima odamni qo'lga qaytaryapsan? O'zingdan ket. O'zingdan ketmasin. Ha, bilaman, bilgan. Nima deysan? Zo'rmisan? Tashqari. Kelyapsanmi? Mana turibmiz. Bu tomondan ke. Agar u tomondan yo'l bo'lmasa, mana bu tomon bilan ke. Eshityapsanmi? Men kimga gapiryapman? Aylanib kelgin. Aylanib kelgin. Voy, nima tushunmaydi? Mana shu magazinda oldida turibmiz. Qanaqa pastda? Tepaga chiqmayman-u. Tushundiring? Tushunmaydi. Ha, aka, men og'aynilariman. Qatta turibsiz hozir? Ha, mana shu turgan joyingizdan men bu tomonga qarab yuring. Yoki bu tomonga qarab yuring. Voy, nima tushunmaysiz? U tushunmas ekani bu odam. O'sha turgan joyingiz turibdi-yu. Turibdimi turgan joyingiz? O'sha turib turgan bo'lsa, turgan joyingizdan bu tomonga qarab yuring, bo'pti. Voy, to'zi xabarlar ekan. Nima tushunmayapti? Salomat bo'ling. Sog'. Yaxshimisiz? Trenersizmi? Sizmi? Yangi kelgan? Ha, men. Ha, Daniz bilan gaplashdik. Polvon qilib bering deyishdi. Ha. Yaxshi. Qarda sigaret chekib turdim. Dadam ko'rib qoldi-da. Kayfaman hozir. Ozgina ichib olardim aroqni. Kayf pul. Ha, bir sog'lom. Tajriba boradi deb yozdirib qo'ygan ekan. Yaxshi. Bugundan boshlaymiz. Xo'p, senga tushib, kiyimlar yechib, yangilab oling. Boshlaymiz. Aka. Mana qarang, bu oling. Yechimni qo'yaring. Yo'q. Yo, mayli, hop, mayli, mayli, farqi yo'q, menga farqi yo'q. Farqi yo'q. Birinchi kunni yelkadan boshlaymiz. Yengil-yengil, mana shunga joylashib ishlaysiz. Tushunarli? Besh podxod. Besh podxod nechtadan? Besh podxod oltitadan. Общий 30 bo'ladi. Aka. Olingni. O'zingiz. Yang.
Mana shu o'tiram. Ya, ya. Bosh og'riyapti. Men ishlayman, sizga foydasi yo'q. Uyingiz o'tirib 5 patkot. Ol. O'zingiz yengil 6 patkot. Ukam, men tushunmayapman. Mana 1 patkot deb beraman. O'z o'rnim. Sen sog'lom bo'lishing kerakmi, menmi? O'zingiz, o'zingiz. Mana. Ukam, mana oxirgi patkotingizni ishlab beryapman. Bundan keyin u o'z ishlatsa, qoplar. Zo'r, hamma yaxshimi? Ha. Yomon zo'r voqea bo'ldi. Kecha Instagramga kirib, bitta qizning ichkasiga o'tdim. SMS yozdim. Salom, qalaysiz? Sirrazi javob berdi. Nima dedi? Nima ham dedi? Ko'rishamiz dedim. Bo'pti dedi. Azanlari. Bordim. O'sh-o'sh. Ko'rishganda borsa, talagat o'g'il bola ekan. O'zi sanga nuqul shunaqalar chiraydi. Kimdir telefon jiringlayapti, qaranglar. Ol. Sen aka. Bu dazmolingiz nech pul mana shuningiz? Ko'ravering aka, 500 ming so'm yo'lda qilib beramiz. Mana 500 ming so'm. Sa arzoni qaysi? 250 ming. 250 ming? Og'ir yana. Bering shuni. Yo, aka bitta narsada 2 kun oldin ham dazmolab ketdingiz, yana olyapsiz, tinchlik biznes qilyapsizmi? Yo'q, o'tga qapti ham olganman, biznes qilganim yo'q. Ana xotin bor-ku. Ha. Bir beparosat bo'lganda. Kunda ko'ylak dazmol qilayotganda fikri xayoli internet, telefon. Alo, alo, alo. Yo'q bo'ldi hozir. Ha. Telefonni bo'ylab dazmolni basharaga bosib olaveradi. Buzilaveradi. O'shanga. Oxirgisi. Boshqa olib bermayman, tushundingmi? Ehtiyot qilib ishla. Ma. Nech pul bu? 200 ming qilib beraman. Bo'l, bering shunda 200 ming. Bo'ldi.